Ha, sizlar kutgan bu Lucky Blockning ikkinchi qismi va qo'rqinchli, dahshatli va o'sha nega itdan tarqab ketgan yangi Lucky Block qismimizning ikkinchi qismi. Faqat bu videoda Minix qatnasha olmaydi, o'shaning uchun o'zim olishga qaror qildim, chunki uni vaqti yo'q ekan, yana ozgina ishlarim bor dedi. O'shaning uchun o'zimizga olib ketib, neger portalni oldiga borib, qop-qora ajdarhoni o'ldirib kelamiz. Qani, let's go! Qani bo'lmasam bola, bizda sandiq bor. E? Ha, u baribir bizga kerak emas-ku. Hop, bizda sandiq qayda edi? Sandiq bormidi bizda? E, ha, bochka bor edi-ku. Bochka, bochka. Hop, mana kerak bo'lib qoladi. Endi totem albatta kerak. Nether sword bittasi qola qolsin endi. Xo'p, clay kerak emas. Dispenser kerak emas. Bu kerak emas. Xo'p, bu ham kerak emas. Bu ham kerak emas. Bu ham kerak emas. Xo'p, bu haligi kerak bo'lib qolishi mumkin. Elitrani har ehtimolga qarshi taqib olamiz. Chunki mabodo tushib kelib qolsa, o'sha bizni saqlaydi-da. Короче, blok. И blok kerak ya bizga. Adashtirib qo'yaveraman-da shuni. Buni mana yerga qo'yamiz. Buni mana yerga qo'yamiz. Bo'ldi, mana shuni qo'ysak o'zi yetadi. Rostdan ham yetadi. Ne. Mana shu yerda ikkitasini almashtirish kerak-da. Almashtirish kerak. Baq. Fop. Ana endi bo'ladi. Chunki haliginda o'sha ketayotganda nimadir bo'layotiruvdi-da. Xo'p. E, kirib ketib qoldik-ku. U yoq yana bitta kerak, chunki hech qanaqa narsa javobgarlik yo'q. Ana, qo'yib oldik. Ustiga ham bitta blok qo'ysak. Mana uzr. Hop. Короче, bo'la, bu shuncha qilayotgan mehnatimga obuna bo'lib qo'ysanglar arziydi. Chunki endi shuncha mehnat qilyapmiz-u, o'shaning uchun obuna bo'lib qo'yish kerak albatta. Agar bu nima kirib ketaveradi? Agar bu videoga 10 ta like yig'sanglar, 10 ta like yig'sanglar, o'sha короче nima deydi? Ha. Uchib ketdimmi? Ha. Короче, 3-qismini olamiz va yangi sizlarga bitta sovg'am bor. O'shani keyin taqdim etaman. Faqat hech bo'lmasa 10 ta like yig'ishinglar kerak. Va bu yerda bizda nima bor? Haligi olovcha bir balo kerak edi-ku, shunaqa. Shunaqa chiqsa yaxshi bo'lardi lekin. Birorta normal narsa tushmas ekan, bu mana shu tushgan narsasi churar ekan, tushgan narsasi churar ekan. Keyin invertor to'ldirib tashladimi? Yo bo'lmasa nimadir bo'lib ketadimi? Hamma narsa har xil narsa. Bir g'alati. Invertor ham to'lib qoldi. To'lib qoldi invertor. Endi bu yoqni sal kengaytirish kerak. Mana bunday qilamiz. Mendan quruvchi chiqmaydi. Mendan quruvchi chiqmaydi. Bolalar rostdan quruvchi chiqmaydi mendan. Hop, mana yerga faqat qo'ysa yo'q, mana qo'yamiz. Firework tushdi. Mana bitta firework bor edi, ikkita bo'ldi, yaxshi. Ender Dragon'da nima qilib bo'lsa ham o'ldirish kerak edi, bolalar. Hop. Xo'p, bu yoqda narsalar nima tushibdi? Hech narsa tushmabdi. Короче, fakel shunaqa narsalar. Qidirib o'tiraveramiz biz. Oltin. Yana nimadirlar. Oh, yes, ha, bu endi men o'sha nima deydi mana. Mashinalarni to'g'rilab haliginga borib kelishim mumkin. Ikkita narsa olib kelsam, o'shani короче, shunaqada, haligi portalga boramiz. Sariq negrlarni o'ldiramiz, undan narsasini olamiz, yotamiz, boshqa narsa qilamiz, bo'ldi. Xo'p, endi uzr, uzr. Bo'ldi mana. Xo'p. Kerak emas, kerak emas. O'zim musorlarni tashlab olay. Mana kerak emas, mana kerak emas, mana kerak emas. Bu ham kerak emas, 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 bu ham kerak emas. Bu ham kerak emas, bu ham kerak emas, bu ham kerak emas. Bu ham kerak emas. Kerak emas, вообще kerak emas. 3 ta qilishni nima qilaman? Bu ham kerak emas. Asosiysi mana edi. Mana edi. Mana edi. Suv kerak emas. Buni nariyoqqa qilib bo'shatib qo'yamiz. Bu ham mana yerda tursin. Bu ham mana yerda tursin. Bo'ldi. Xullas, shunaqa qilib, sekin unday borib olish kerakda. Bu ana уже bizga narsa tushdi. Inventar ham to'ldi. Bu qanaqa qilich? Lucky Sword. Bu ham kerak bo'lib qoladi, chunki bizga уже qilich kerak-da. Faqat qilich kerak. Buni tashlayveramiz, buni tashlayveramiz. Buni tashlayveramiz, buni tashlayveramiz, buni tashlayveramiz. Buni tashlayveramiz. Buni, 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 buni. Hisob qildi tashlaverishimga. Buni yo'q, kerak. Buni, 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 buni. Bu kerak, bu kerak. Kerak bo'lib qoladi. Kerak emas. Ana endi, mana kirkani olish kerak. Kirka, kirka. Kirkajon. Obsidian endi qoldi bizga. Tezroq qazi, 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 qazi. Qazsangchi tezroq. Buni ham qazsada tezroq. Nezirik bo'lib turib sekin qaziydi. Hop, mana bunda qo'yamiz. Mana bunda qo'yamiz. Bo'ldi, yaxshi, o'zi zapis qilinadi ekan. Yomon kuydirdi. Mana nima shitga bekor qo'yib. Banda. Mayli, endi uxlab olaylik. Turdik, bo'ldi. Nimaga narsa qo'shilaveradi? Ye. To'xtanglar, hozir agar nima qilsak, yo'q, baba ishlamay qolar ekan. Qiladigan ishim qolmadi. Hozir men bir o'zim zerikib qolar ekanman. Shuning uchun bugunchalik tugatib yuborsam ham bo'ladi. Короче, bola, sizlar bilan men Craftwise bo'ldi. Shuning uchun hammaga xayr, obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. 10 ta like yig'ib bersanglar, hech bo'lmasa bitta obunachi kelsa shu videodan, men sizlarga sovg'am bor, uni ko'rsataman. Qanaqa bo'lmasam, xayr.